Mustaqilligimizning 30 yillik qutlug' sanasi oldidan Sirdaryo viloyatining Shini shahrida ulkan sanoat loyihasi to'liq quvvatda ishga tushirilishi rejalashtirilmoqda. Gap shundaki, bu yerda investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi tashabbusi bilan umumiy qiymati 18 million dollarga teng metallurgiya korxonasi barpo etildi. Energetikler şehri Şirin'de Sirdaryo Issiqlik Elektr Stansiyası ve Farhod Gidro Elektr Stansiyası kabi kuvvetlerden taşkarı haligacha yirik sanoat korxonası bo'lmagan idi. Achkiraki mustaqillik ayyomi oldidan Vangda Rolling Steel O'zbekiston-Xitoy qo'shma korxonasining ishga tushirilishi 19 ming nafar aholisi bor hudud hayotida katta voqea bo'ldi. Chunki korxona to'liq quvvatda ishlay boshlagach 400 nafar fuqaroning bandligi ta'minlanadi. E'tiborlisi shundan 200 ish o'rni chor atrofdagi mahallalardagi temir daftarlarda ro'yxatda turgan oilalar farzandlariga nasib etadi. Ushbu korxona O'zbekiston-Xitoy qo'shma korxonasi bo'lib, metal mahsulotlarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan. 14 gektar hududda yer maydon ajratib berilgan bo'lib, 18 million dollarlik xorijiy investitsiya o'zlashtirishi rejalashtirilgan bo'lsa, amalda 20 million dollarlik investitsiyalar o'zlashtirildi. Ko'rib turganingizdek, hozirgi zavodda sinov ishlari ketmoqda. Ya'ni o'sha maxsus ushbu zavodda qozonlarda maxsus metallarni eritish sinov ishlari davom etyapti. Bunday zamonaviy metallurgiya korxonasini qurish va ishga tushirishning o'zi bo'lgani yo'q albatta. Yurtimizdagi mavjud investitsion muhit, sog'lom raqobat, hududning olmaliq va Bekobod konlariga yaqinligi, xom ashyo bazasining mavjudligi, muhim kommunikatsiya tarmoqlari bilan ta'minlanganligi ana shunday quvvatning barpo etilishiga turtki bo'ldi. Shu bilan birga Respublika investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi jamoasi loyihaning tez va sifatli amalga oshirilishida bosh-qosh bo'ldi. Ushbu yirik majmua sexlarida qurilish uchun har xil turdagi temir polat mahsulotlari ishlab chiqariladi. Yillik quvvati 180 ming tonnaga teng. Hozirda zavodda qurilish montaj ishlari yakunlanib, mahsulot ishlab chiqarish jarayonlari sinov tariqasida davom etmoqda.